Aziz kuzatuvchilar, o'choqlarimizni ham boshlab olganmiz. Shu ko'rayotgan o'chog'ingiz 22 litrlik qozonga moslashgan. Bu yoq mangal bo'ladi. Bu yog'i 80 litrlik katta qozon bo'ladi. Ikkalasini mo'risi shu mangal mo'risiga ulanadi, chiqib ketadi. Bu tandir bilan savat qo'yadigan рабочий stolni joyi bo'lyapti. Bu tarafga mana usta bor. Gaz plita, moyka, рабочий stollarni tayyorlarini chiqarmoqchi. Bu yoqlarda ham etap ko'rsatib boraveramiz. Shagird kerak. Mana shu holatda ishimiz davom etyapti. Kanalizatsiya trubalarini kavladik. Moykaga bu yoqda suv devorni ichi bilan tepa bilan shu ariston nashi xonachaning ichida bo'lar ekan, shu yoqqa qarab yo'naltiramiz. Issiq sovuq suvni. Gaz plita, tandirda zontigi g'ishtdan bo'ladi. Endi zontigini yasaymiz. Qozonlar joylari mangalni ham boshlab qo'yganmiz. Shu shaklda sekin bo'g'ib olib borib mo'risini chiqarib yuboramiz. Hamma yoqda mana pachaqlayotibdi usta bu. Usta bu nima gap? Ishlarni yakunlatyapsizmi? Shunaqa ulovlarni yopishtirsangiz tugab ketadi. Shagird kommentariya berasizmi? Uyataverasiz ekanda. Har shogirdlarni uyatchangda. Kommentariya beraylikmi? Shom bo'ldi. Ish ham tugayapti, kun ham tugayapti. Usta to'xtamayapti. Shunaqa mehnatlarimizga befarq bo'lmanglar. Akalar xollarim deb qo'ying oxiri. Navbatdagi Qashqadaryodagi ishimiz ham mana Xudo xolasa bitkizib oldik. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bir chekkadan boshlaydigan bo'lsak, moyka bo'ldi. Shu holatda 60 talik moyka, oldiga 1 metrlik рабочий stol, gaz plita bo'ldi, yana bir 60 talik, yana 1 metr рабочий stol yasab yubordik. Bu yerda eshik borligi uchun ajralib qoldi bu tomon. Xo'p, tandir zontigi bilan bo'ldi. Mana shu holatda mana hozir yondirib qo'yganmiz. Stullarni tortyapti. Xudo xolasa mana ko'rinayotgan bo'lsa, stullarni yaxshi tortyapti. Xo'p, tandir yoniga savat qo'ygani non yopganda foydalanadi. Bu yerda ovqatga ham foydalansa bo'ladigan рабочий stol qildik va 80 litrlik katta qozon o'rnatildi. O'tlarni yoqib qo'yganmiz, mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, yoniga ikkita qozonning o'rtasiga bitta kattagina 90 talik mangal qildik. Mana shu holatda. Va kichkinagina 22 talik qozon. Ularni solib o'tlarni yoqib qo'yganmiz mana. Xudo xolasa bitta go'zal holatda yonyapti. O'tlar ham endi bir bularni stullarini bir tekshirib olsak,
tortishlari, xudo xolasa mana katta qozonimizni. Keyingi qozonimizni tortishlarni tekshiramiz. Ko'rinyaptimi? Xudo xolasa yaxshi tortyapti. Hozirroq shamol bo'lyapti, lekin mangal tortishlar. Tandirga ham tutib yuborasim. Tandirga ham. Yonyapti endi. Yonib ham ketdi ana o'tiz. Xo'p. Shu yerga fonli material xizmatlari bilan 28 million o'zimiz hisoblayapmiz. Shunaqa rasxod ketdi. Ko'rayotgan hamma narsalar sotib olindi. Xizmat haqimiz u hammasi bo'lib 28 millionga shu ko'rinishi keldi. Xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Keyingi obyektlarda ko'rishguncha.